dostlar, sizler bilan birga Ola Partv kanalda uchrashib turganimizdan juda xursandman. Bugun Sara va Nikolni sayrga olib chiqdik va nihoyat Nikolam sayrga chiqishni boshladi. Sayrga chiqishni boshlaganidan havo issiqligidan birdan cho'milishni boshladi. Onasiga o'xshagan suvdan qo'rqmaydigan ekan Nikolam. Nikol 5 oylik bo'ldi. Ya'ni 2-avgustda ravna 5 oylik bo'ldi. Xullas shu o'zimiz oldida Zarafshon daryosida. Judayam suvga cho'milishi foydasi katta, o'sishiga judayam zo'r foyda beradi. Voto protsedura deyishadi. Endi har kun chiqarmaymiz-u, lekin ora-orada suv bo'yida olib kelib cho'miltiramiz. Sarani ham katta qilayotganda olib kelib cho'miltirganman. Mana Nikolni ham katta cho'miltirib vodni protsedura qilyapmiz. Xudo xohlasa razmerlari ham уже почти onasiday bo'lib qolgan. Nikolni xolkasi 60dan oshgan, 5 oylik 60dan oshgan xolkasi. Besini lekin bilmayman, o'lchaganim emas. Anchadan beri vaqtim bo'lmayapti video chiqarishga. Bugun video olishga mana harakat qildim qo'ldan kelguncha. Video yoqqan bo'lsa like bosib qo'llab-quvvatlab tursalaringiz, xudo xohlasa videolarni zo'yrini qo'yishga harakat qilamiz. Hammaga omad, hammaga xayr.